xatırlasma. Bir de benim nazarımda bir juda ham kuchli bir geosiyosiy yoki strategik o'yin bo'lyapti deyishimiz mumkin. Biz bilamizki, Rossiya tomoni Afg'oniston vaziyati yuzasidan bergan bayonotidan bilinadiki, rasmiy Moskvaning nazarida Afg'oniston missiyasi tugadi NATO uchun, Amerika uchun va u yerdan chiqib ketish kerak. Xuddi shunday toliblarning manfaati shuki, u yerdan NATOni va Amerika Qo'shma Shtatlarini siqib chiqarish. Demak, Moskva konferensiyasi yoki Moskva uchrashuvlariga Taliban borar ekan, uning maqsadi o'sha psixologik bir informatsion bosim qilish, ya'ni bu yerda asosiy maqsad Vashingtonga bosim qilish. Har safar har bitta davlatning o'zining konkret maqsadi bor. Masalan, Toshkent konferensiyasining asosiy maqsadi to'laqonli Afg'onistonda tinchlik o'rnatish bo'la olmaydi. Bu narsaga Toshkent ambitsiya ko'rsata olmaydi, ya'ni bu masalada. Toshkentning asosiy maqsadi o'zini xavfsizligini ta'minlash. Endi Moskvaning maqsadi kelinglar hamkorlik qilaylik. Ikkalamizning manfaatimiz to'g'ri kelgan holatda, ya'niki ikkalamiz ham bugungi kunda Afg'oniston masalasida Vashingtonga, Trampga qarshi ekanmiz, hamkorlik qilish nuqtalarimiz ko'p ekan, nega endi hamkorlik qilmasligimiz kerak degan bir nuqta bor. Vaziyatni nazorat qilib turgan davlat albatta bu Amerika Qo'shma Shtatlari. Demak, toliblarning mana bu bayonoti juda ham ochiq va juda ham pragmatik. Lekin bu degani toliblar boshqalar bilan hamkorlikni yoki boshqalar bilan kontaktni pasaytirib boradi, unda ma'no yo'q degani emas, aksincha ular kuchaytirib boradi. Chunki agar e'tibor bersangiz, Afg'onistondagi harbiy operatsiyalar davri o'tib bo'ldi. Ya'niki, mana hozirgi paytda asosan ko'proq geosiyosiy teraktlar va o'sha axborot bosimlari shunga o'xshagan, nima deydi, elementlar anchagina ustun. Ular biladiki, bir tomondan o'zini legallashtirish, legitimlashtirish uchun ham xalqaro kontaktlar, xalqaro aloqalar juda ham muhim. Ikkinchi tomondan Vashingtonda muzokaralarga majburlash uchun ham Vashingtondan muqobil bo'lgan kuchlar bilan aloqa o'rnatish, bu Rossiya bo'lsin, Xitoy bo'lsin, boshqa davlatlar bo'lsin, mana bu davlatlar orqali, ya'ni ular bilan aloqaga kirishish, muzokaralar olib borish orqali ham Vashingtonga bosim o'tkazish bu strategiyasi, axborot xuruji deyishimiz mumkin yoki axborot bosimi deyishimiz mumkin. Mana shunday kontaktlar borgan sayin kuchayib boradi. Endi bilasizmi, toliblar masalasi birinchi o'rinda Afg'oniston jamiyati uchun juda ham ziddiyatli va og'ir masala. Chunki Afg'oniston ma'lum bir muddat toliblar hokimiyati ostida yashab ko'rdi. Bu tajribani dunyo hamjamiyati kuzatdi. Toliblar o'ylaymanki, jamiyatning to'laqonli ishonchini qozonadigan kuch sifatida ko'rilmaydi. Demak, toliblar birinchi o'rinda Afg'oniston uchun og'riqli, ziddiyatli fenomen. Ikkinchidan, toliblarni to'laqonli hokimiyatga kelishini Pokiston ham xohlamaydi, Eron ham to'laqonli xohlamaydi. Ya'ni qo'shni davlatlardan, jumladan O'zbekiston ham xohlamaydi. O'zbekiston nima uchun muzokaralarni olib boryapti? Toliblar xavfini shimolga, ya'ni O'zbekiston Markaziy Osiyoga pasaytirish uchun olib boryapti. Ularni hokimiyatga kelish uchun emas, aksincha. Demakki, Amerika Qo'shma Shtatlari biladiki, toliblar hokimiyatga keladigan bo'lsa, ular muzokaralarni siyosiy xila sifatida ko'radi. Ularni mana shunday aqidasi, doktrinasi bor. Harbiy taktikani ham, harbiy strategiyani ham xuddi shunday. Lekin ayni paytda toliblar o'tgan davrda juda ham ularning tafakkuri, ularning dunyoqarashi transformatsiya ham bo'ldi. Lekin o'ylaymanki, toliblar bugungi toliblar 96-2001-yilgi toliblar emas. Mana shu tomoni ham bor. Ya'niki, vaziyat anchagina ziddiyatli va Amerika Qo'shma Shtatlari toliblar bilan muzokara olib borishga shoshilmaydi. O'ylaymanki, yashirin kontaktlar bugungi kunda ham bor, oldin ham bor. Lekin tomonlarni qoniqtirmayotgan jihati o'sha toliblarning qo'yayotgan shartlari bo'lishi mumkin. Bilasizmi, Afg'oniston davlatchiligi shakllanyapti. Mana eng qizig'i, Markaziy Osiyoda 5 ta postsovet davlatidan ko'ra bugungi kunda Afg'onistondagi saylovlar, demokratik jarayonlar anchagina jadal. Umuman O'zbekiston va Markaziy Osiyoning
janubida demokratik bir davlatlar liniyasi shakllanyapti. Bir tomondan u davlatlarda shariat ham bor. Bu Pokiston, bu Eron va jumladan mana endi Afg'oniston. Mana Afg'onistonda kuch ishlatar tizimlari ham shakllanyapti va ular asta-sekin vaziyatni qo'lga olishni o'rganyapti. O'ylaymanki, Afg'onistondagi konflikt hali beri tugamaydi, chunki bu konfliktning, bu ziddiyatning zamirida aslida etnik dunyoqarash turibdi. Endi bilasizmi, menimcha yillar o'tib, aytaylik bir necha, aytaylik 5 yil, 10 yil, 15 yillar o'tib, toliblarning ham dunyoqarashi anchagina bir o'zgargan holatda, Afg'oniston jamiyatining ham tafakkuri o'zgargan bir holatda bo'ladiki, masalan, misol keltirish mumkin, mana Irlandiya mojarosi juda ham uzoq muddat davom etdi yoki Ispaniyadagi separatist hududlar mojarosi. Ular teraktlarni ishlatdi. O'ylaymanki, toliblar fenomeni ham ma'lum bir muddatdan keyin mana shunday so'nib boradi va undan keyin ular bilan muzokara olib borish va ularni o'sha holatda, ularning holati ancha bugungi kundan farq qilishi mumkin. Mana shunday holatda ular bilan yechim yoki kelishuvga erishish mumkin. U paytda o'ylaymanki, orqaga qaytib bo'lmaydigan darajada Afg'oniston davlatchiligi, Afg'oniston demokratik institutlari va fuqarolik jamiyati shakllangan bo'ladi deb umid qilaman.